Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Zohidulloh shobingi o'dayimiz. Andijon viloyati Xo'jobod tumani mol bozoridan buydayimiz. Katta novoslarni ahlan so'rab o'tamiz. Videoni ham oxirigacha kuzatib boring. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga ham videoni bildirishni so'raymiz. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, sizlarga har bitta videolarimiz borib turadi. Bugun hafta kuni yashanba, sanamiz 16 iyul 2022 yil. Telegram'da hem kanalımız var, çorvan ahlar diye bir sorun çıkardı. Yok ki sen silkelerini topaçlı. O mahçıbı geldi, satma mahçıbı geldi, otobu bunu koysun. Ki hem yakşı malla koyulu yaptı, satalı yaptı hem. O sorun satı olasılı, satma mahçıbı geldi. Şu kanaka malı usta çapı orasılı, doğal özü. Çıkabiliriz, birinci, ikinci, üçüncülerin, besikilerin doğru çıkabiliriz. Yeni yanı, kıvralı çıkarmadı geldi, gelişler. Pedi. Pedi lekesasını hem taşa koyuluyor, çorvan ahlar diye bir sorun. Şu kenarga tashab qo'yiladi. Osaro top kirishlanish. Ana bo'lsam boshladik. Birinchi novos shundan boshladik. Va hamma novos Messi. Hozir buning savdosi 11 million pul berilyapti mana shu novosga. 11 million so'm savdosi bo'lyapti. Oy buniki ham 130 ga yaqin, 130 ga novos uzunligi yaxshi. 11 million savdosi bo'lyapti oshim. Yana var. Tog'a tomondan ko'rinishlari mana. Oyoq qo'li uzun novos ekan ko'rinadi. Endi ko'rin. Navbat ayni ovozlarimiz semiz novoslarni so'radiyon. Ularni savdosini jupini savdosi 32 million 200 ming so'm hozir bo'lyapti. Shu kelas. million 200 ming so'm hozirgi bo'layotgan savdosi. 16 million 100 ming so'm qo'ysiyiga. Yaxshi yuribdi, qonni ham bor ekan lekin mana. Navbatdagi novosimiz shu novos hozir 16 million 300 ming so'm bo'lyapti. Hozirgilardan qar. Bir xilga o'xshayapti, endi esini bilmadim, taxminan shunaqa hozirgi. 10 16 million 300 ming so'm savdosi bo'lyapti. Messi bu qar, semiz, so'yadi yo'q. Navbatdagi novosimiz 16,5 million savdosi bo'lgan. Pullarlar qirqilgan ekan, Qirg'izistondagi bo'lishi mumkin. Baqilgan novos 16,5 million savdosi bo'lgan. Bu ham shu 130-135 atrofida chiqadigan novos. Menimcha yana baqsa katta bo'ladigan novosga o'xshayapti yana va sifat zo'r ekan. Baqadi novos. Navbatdagi novosimiz Bahman novoslardan Messi ekan. Hozir 8 million 100 ming so'm savdosi bo'lyapti. Yosh, shu 2 yosh yaqinlashib qolgan rasa baqishi keyin jonavar. Mana, baqani ko'rishdan tez oladigan payt kelibdi mana. Ozg'in, tez semiradi, tez o'zgaradigan jonavar. 81 savdosi hozir bo'lyapti. Ochilish ko'rinish. Mana vatan novosimiz hozirgina qorani oldiribdi bu. 11 million savdosi bo'lgan. Endi ozmoz bo'lsa semizroq. Bu ham baxma. Messi. Oylari bir xil uzunligi uzoq, yetib oshib balandroq buni mana. 11 million savdosi bo'lgan buni. Ertaga nima gaplar? Harakatini ko'rsatib qo'ysak yaxshilab hozir. 81 bunisini bo'lyapti, buni solishtirib olasizlar. Keyingi novoslarimiz hozir jupini savdosi 27 million so'm savdosi bo'lyapti. Taxmin novoslar. Nargis Shved bunisi o'zim. Ikkalasi emasmi? Nargis Shved bo'lsa bu qora. Bo'ylari 130. Oshiroq ham chiqib qolsa agar 130dan. Ikkalasini ham bo'ylari bir xil. Sifatlari ham joyida. Rasa baqishi kelgan ham ularni ham. Bunisini ozgina qonni katta ekan. Bo'ldi aka hozir olaman hozir. 27 million so'm savdosi bo'lyapti. Kilolari endi bular yoshlari 2 yosh atrofida, kilolari ham 380. Shu 400 atrofida novoslarga o'xshaydi.
Keyingi novoslarimiz hozir 3 tasiga bir xil savdo qilyapti-da, 10 million qo'y suyiga. Qo'y suyiga optimiga 10 milliondan bahman novoslar mesti. Yoshi 1 yosh, 1.5 yosh qoladi. Bo'ylari 1.30. Yaqin ro'zda to'g'ri chiqadi novoslar. Kilolar endi 330 kilo. Qasha to'xta. 320 dan oshiroq. 320 dan oshiroq. Qasha to'xta novoslar. 320 dan 330 to'g'ridagi novoslar. Qiziq qalay doim bo'ladimi? Doim bo'ladi sizlarda? Ha, doim bo'ladi. Mana shu kam nomerni yozib qo'ying. 93 li 131 31 88. Bahmala bo'layapti doimmi? Mesni qirg'iz. Mesni qirg'iz. Ikkalasidan ham bo'ladi, aloqa qilasizlar. Qozog'istonda ham mesni ham novoslar bahmalari bo'ladi. Hozir ularda 10 milliondan savdosi bo'lgan. Sifatlarini ko'rsatib qo'ysak, ozgina qo'shtirganda, ay, yaxshi bo'ldi endi. Bu ham zo'r ekan. Mana shu ham zo'r ekan. Batay novoslarimiz Angus parodalardan bahsay ham so'ysay ham bo'ladi. Bittasi 2 yosh bo'lgan, bittasi bo'lmagan toshi. 2 yosh bularda kiloyi 42 dan turishiga 35 milliondan muhoyatda hozir savdosi bo'lgan yo'q, lekin katta taxminan 750 asat oldi novoslar. 800 dan tushsa kerak balki. Katta novosni ochtiring palon. Ochtiring. Men aka shuni olaydim aslida. Qiziqqanlarga nomerlarni aytib ko'riladi. Jupiga 70 million, donaga 35 million. Bu xotirda. Katta misillar. Ularni yana baqsa bo'ladi, to'g'risi. Nech kilo kelar bular? Turishi. 700 ga ko'proq. Qiziqqanlarni o'ratlaveradi. 1 tonna kelasi bordi. Nechili bilan? 91lik, 91lik. 481, 1306. Yana bormi shunaqalar? Kattalari ham, sementallari ham bor. Hozirgi nomerga aloqa qilsangiz, sementallari ham, shular ham bor deyladi. Shunaqalar hozirgi odam ko'pligi uchun yaxshi ko'rinmayapti, lekin bu navoslar. Angushlar. Baxsena bo'ladi bular. Odamlar hozirgina ko'proq qilyapti. Angus savdosi bo'layaptiki. Aka, ozgina qochibdi, yaxshi o'p ber. Bu aka, ozgina qochibdi, o'p ber. Tushib qolasiz. Hozir 60 million so'm jupiga savdosi bo'layapti. Savdosi hali bo'lmadi, mana bu sotib qo'ydik. 60 million. Navbatdagi novosimiz 9 million 650 savdosi bo'lgan. Shved yoshi 1 yoshdan o'tganga o'xshayapti. Bo'yi ham uniki ham 25 savdosi chiqib qolgan. Shvedlarda bahman novos. Navbatdagi novosimiz oshi novos savdosi 10 million 200 ming so'm bo'lyapti. 10 million 200 ming so'm shvedlarda. Bahman novos yoshi ham 1.5 yosh bo'lsa kerak. Bo'yi ozginda qal, lekin e'tiborli uzunligi yaxshi ekan. 10 million 200 ming so'm novos savdosi bo'lyapti. Novosimiz simental rangida menimcha rossiyskiyga o'xshayapti. Hozir savdosi 13 million savdosi bo'lyapti. Kilolar endi yoshi 2 yoshda davoda, kilosi ham shu 440 bilan 440 turadi. Novosga o'xshayapti. Bahman novos. Bo'yi ham shu 35 dan oshiroq, 45 ham tushsa kerak. Hozir savdosi 13 million bo'lyapti. Bahman novoslari. Simental bo'lishi ham mumkin shaqa borida. Navbatdagi novoslarimiz jupini savdosi 23 million. Savdosi bo'lgan, sotilgan yo'q. 23 million. Mesni bahman novoslar yoshi 2 yosh yaqinlashib qolibdi mana o'zi. Narigisi ham shunaqa bo'ylari ham 1.30 atrofida chiqadi novoslar. Ozgina qarab qo'ying. Ne xop, mana izgan so'radi hali.
Sotagirlar so'rayapti, foydalanishga yozmas. 23 million. Vatan novosimiz Qirg'iston novosi, Baxman novosi. Hozir savdosi buni 10 million 200 ming so'm bo'lyapti. Hozir ham bo'lyapti shekilli. Bo'lyapti. 10 million 200 ming so'm. Yosh bir yarim yosh, bo'yi ham 1.20, 1.5 odam chiqqan novosi. 10 million 200 ming so'm bo'lyapti degan so'm. Sifati yaxshi ekan, lekin rasa baqa degan ekan janob. Oyoq qo'lingizga sponsor edi. Go'shtdordan janob. Ammo yo'q kelishgan ekan. 10 million 200 ming so'm. Men ozgina qolib shekilli. Sifat zo'r ekan lekin novos. Sayın ovoslarımız, hozir 10.5 dan savdosi bo'lyapti. Griffordlarni jupiga endi 21 to'g'ri keladi. 10.5 dan donasiga. Yoshi 1 yoshga yaqin, bo'yi ham 1.20 atrofida chiqadigan. 10.5 milliondan savdosi bo'lyapti. Anosi zo'r ekan. Yig'lasa ham endi zo'r. Mana kuchliroq. Kiloga nechta pul aytilyapti? Kiloga emas, shu turishda bo'ladi. 200-300 chiqmaydi. 300 atrofida. 280-300 atrofida novoslar. 10.5 dan savdosi bo'ladi. 90-li. 148. 548. 0777. 0777 yana qochib qolasizlar, Grifo, sementda shunaqa zotdor mollarga qiziqsalar, doim bo'ladi akalar. Dedizmi? Parolda, 11 kami bor shep. 9 million 500 ming berishyapti. Hozir bo'lyapti. 11 bahoyda 9.5 million savdosi bo'lyapti Angus. Angus parolda, 4 5 oylik bormi? 6 oylik. 6 oylik. Uzunligi uzun, bo'yi ham 1.10 santr. Santimetr chiqadi, 1.10 santimetr. Kecha tushdi aka qiribiz. Qirg'izistondan olib kelyapsizlar. Sheriklari ham bormi? Sheriklari ham bor aka. Nomer aytilaveradi ekanda. Nomerlar qo'y. 93li 416 77 75. Shunaqalari bor a? Ha, bor aka. Katta kichik. 9.5 million savdosi bo'lyapti. Qiziqqanlar ozgina nomerga aloqa qilib turasizlar mana. Dastavkasi ichida olib beramiz aka. Qayerda? O'zbekiston bo'ylab dastavkalari bor deylar. Aloqa qilib turasizlar. Bor aka. Atgan joyga olib beramiz aka. Ne buru endi? Sho'rlar ekan lekin. Yani uzun bir gemi uzun. Asimga tushib oling keling. Buni ovozlar ham hozirgi ayni sherlar. Sherlar ma'lum ekan. Avlikollar nech bundan bermadingiz? Bular 11 dan kam bor. 4tasi 11 dan kam bor. 9 dan nariga kela shaxdonlar. 11 dan deganlar nech bundan bermadingiz? 4 tasini. 900 beraman. 900 sotilaveradi. Savdosi bo'lmadim. Adada bo'lgan yo'q. Shuna mana mana birinchisi bo'lsa, oxirgi kelasi. Keyin mana o'tirlasi bilan 11 dan bo'xatdi. Qirg'izistondan kelgan bular. Mavlik o'lmas ekan, Qirg'iziston. Hozirma tortar ekan lekin Mavlik o'lga. 9 dan sotilaveradi deyapti. Yosh novoslarni qo'shib olding, anglaring 9 dan kam bor. Qiziqqanlar hozirgi nomerga aloqa qilib ko'rasizlar. Mana lekin uzun ekan bo'ladi lekin. Hozirgi nomer yetadi yo aytib ko'rasizmizmi sizlar? Yetadi. Hozirgi nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar. Mana uchalasi bir xil ekan deyarli. Mana bu ham bo'ladi ekan Qirg'izistonning ovozi. Bunisini savdosi 8 million savdosi bo'lgan deydilar. Hozirgilardan sherigi. Bu ham Angliston qolishmaydi degan sifat.